Assalomu alaykum. Optimlarga kelinglar. Tuxumlar 37 mingdan. To'g'lar tug'aman deb qolaman ketgan mana. Bunisi 35 ming so'm. Tuzlar 15 ming so'm bo'lgan. Anaqa narsalarimiz ham bor. Bozorga qilib choy ichib ketsanglar bo'laveradi. Guruch, murch, makaronlar 8 ming so'mdan. Toshkent makaroni behijolat. Ular bor. Ular ham tugab qoldi, xudo xohlasa. Erta-indin keladi. Bumagalar 55 ming. Suv, pul, kartoshka, martishka. Короче, bozorlikda полный. Piyozlar mana shu qopiga 1,5 ming so'm. Asakada vinzavodda. Kartoshkalar 7 ming so'm bular qopiga, 6,5 ming so'm bular qopiga. Qirg'iz. Dog'i yo'q, nuqsoni yo'q kartoshkalar. Mana.